Qozog'istondagi bozorda 14 million 800 ming so'm savdo qilishyapti, berishmayapti ekan mana. Ovoz zo'r boqilgan. Holatlari zo'rlaridan mana. 14 million 800 ming so'mga berilmayapti mana shu ovoz. Ko'rishingizmi, yaxshi holatdagilardan. Bo'yin sohasiga zo'r ekan mana. 14 million 800. Qozog'iston savdosi bo'lyapti ekan mana. Yaxshi, zo'rlaridan mana. Yanlarga katta navoslardan ko'rsatadigan mana shu katta navosimiz 18 million so'm bozorda savdo qilishyapti, berishmayapti ekan mana. 18 million so'mga boqilganlardan orqalari to'rt burchak bo'lib qoldi mana. 18 million so'm. Вообще zo'r pul bo'libdi mana. Navos pulga yarasha va yaxshigina boqilgan mana bo'yin sohasi orqasi og'ziga yetilgan. Dahshat bo'lib turibdi mana. Bozorda o'z navoslaridan. Mana buna chiqadi. Mashinaga navoslaringiz bo'lsa 5-10 ta maza qilib boqasiz. Va mana pulga kelganda ham anchagina ishingizni bitirib olishingiz mumkin mana shunaqa navoslar boqib turibman. Qaysi Olaparadan navosimiz bozorda 16 million so'm. Savdo qilishyapti ekan, 16 million so'mga berishmayapti ekan mana shu navosda. Bu ham yaxshi boqilganlardan mana tayyor. Buni boqishda hojati yo'q, shundoqiga borib turib so'ylasa bo'laveradi mana. Boqilgan boqmalardan mana ko'rsatamiz. Navoslardan mana. Bo'ldi. 16 million so'm va qorasi 18 million so'm. Bozordan savdosi bo'lyapti. Uzoqdan ko'rsasang, bo'y sohasi ham bir qator ko'rishingiz mumkin. Navoslari zo'r ekan. Mana yana navoslardan, Shvetparodan navosimiz bozorda 20 million so'm kam bor deyishyapti, hali savdosi bo'lgani yo'q ekan. 20 million so'm kam bor deyishyapti hozirda mana. Shvet buqalaridan ko'rsatsangiz mana. Bozorda bugun navoz anchagina ko'p chiqibdi. Sizlarga bir qator chiroyliroq qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Ko'pchilik biladi, bizga yozda yomon-da. Navozlar ko'p chiqadi. Sigirlarga nisbatan navozlar juda ham ko'p chiqadi. Shu navozchamiz 20 million kam bor deyishyapti. Mana buncha yana navozlardan ko'rsatsak, mana shu Olaparadan navozimiz bozorda. 14,5 million so'mga berilmayapti ekan hozirda 15 ga berishadi deyishyapti akalarimiz. Mana shu navosi ham. Orqasidan ko'rishingiz mumkin. 3. Navoz zo'r holatdagi navoslardan mana olib borib oladi. Chiroylilaridan 14,5 million so'mga berilmayapti mana shu navosimiz ham. Mana. Orqadan bir qator ko'rishingiz mumkin. Yana katta navoslar tarafidan ko'rsatdik. Mana qora navosimiz, mana bozordan zo'rodan ko'rsatyapmiz. Anchagina katta, suyog'i yo'g'on navoslardan bozorda 15 million so'm savdosi bo'libdi, berishmayapti. Bu navos hali xom. Yemli degan akalarimiz bo'lsa, agar yemlasa bu navos hali birinchi 18 million navosga o'xshab chiroyli semirib qoladi mana. Orqa taraflardan ko'rishingiz mumkin navosni. Boqadigan akalarimiz mana shunaqa navozlarni boqsa zo'r foyda qoladi mana. Ular deyarli yetilib qolgan, bo'y sohasiga yetilib qolgan. Mana go'shti ham ancha yaxshi. Yomon emas, go'shti yaxshi, lekin buni yo'q boqsangiz yana oladi o'ziga mana. 15 million so'mga berilmayapti ekan mana shu navozimiz. 15 million so'm mana. Orqalardan bir qator ko'rishingiz mumkin. Zo'r ekan navoz mana. Yana navoslardan ko'rsatamiz. Mana navoslar zo'rlaridan. Hozirda 13 million so'm savdosi bo'layotgan mana shu qora navosimiz, qora ola navosimiz. 13 million so'm bozorda savdosi bo'layapti ekan, berishmayapti ekan akalarimiz. Mana yaxshi boqilgan ana bo'yinlari mana ishib qopti, qo'limga o'xshab chiqib qolgan bo'yinlari. Mana navosimiz o'zimiz jaydarilar bular. Ko'rishingiz mumkin yon taraflaridan. Yaxshi holatdagi navoslar. 13 million so'm. Tepalardan ko'rishingiz mumkin. Navoz zo'r ekan. Ammo shu navozamiz ola parda qor. Aka, bular nechi puldan bo'ldi? 1.5, 1.5. Bular mana shu oq ola navozimiz.
14.5 million so'm bozorda mana savdosi bo'libdi. Mana o'zlaringiz eshitdingiz hozir. 14.5 ga hozirda mana savdosi bo'lyapti ekan. Aka, qaqob chiqaman. Ko'chaga olib chiqaman. Allohdan qolmasin. Bu qancha bo'ldi? Bu ham olindi mana. Ashina ovozimiz 12.5 million so'm. Bozorda savdosi bo'libdi ikkinchisi ham. 12.5 million so'mga berishmayapti ekan. Ko'rishingiz mumkin bir qator. Uzr so'raymiz mana oldan. Uchyapti ana 12.5 ga berilmagan ovoz. Yuqoridan ko'rishingiz mumkin. Ovozlardan ko'rsatsak, mana shu ovozimiz boqilgan zo'rlaridan. Bozorda 14 million so'mga berilmayapti ekan. 14 million so'mga berilmayapti mana shu ovozimiz. Yonlardan ko'rishingiz mumkin, chiroyli semirgan, yaxshi holatdagi ovozlardan, orqalari вообще zo'r ovozlardan 14 million so'm. Shved parodalar mana. Bo'yinlar ko'ring, вообще zo'r. Uy, shunaqa ovozlaringiz bo'lsa qaniydi. Havasga boqilgan ovozlardan yana. Ovozlardan ko'rsatsak, mana shu ovozimiz bozorda 20 million so'm, hozirda savdosi bo'lyapti, berishmayapti ekan 20 million so'mga. Ovoz zo'rlaridan, dahshatlaridan. Chiroyliqni bu qotdan ola parvoda bozorda oldilari. Ayonlaridan bo'yini ham ko'rishingiz mumkin, bo'yin sohasini ham ovoz. 20 million so'm. Realni narx bo'lyapti hozirda mana. Zo'r, ovozi holati dahshat. Orqasini ham ko'rishingiz mumkin. Dumbalargacha sovorgan ovoz. Ko'rishingiz mumkin. Tarjimon oldin ovozlaridan. Mana yana ovozlardan ko'rsatsak. Sal kichikroq variantlari bu tarafda mana hozirda jupiga 22 million so'm realni savdosi bo'lgan. Mana 22 million so'mga shu ovozlar savdosi bo'lgan. Xo'p, donasiga 11 million so'mdan mana 22 million so'm savdosi bo'lgan, donasiga hisoblasak 11 million so'mdan mana qizil va ola parodalardan. Yaxshi holatdagilardan mana. Bular yana boqiladi, aka boqsiz. Mana boqsiz yana o'ziga oladi, mana zo'rlaridan chiqib tana bozorda yana. Mana bu narsalar ushbu ovoz hozir barakasi bo'lyapti, qiziqishyapti mana. Hozirda 14 million 200 ming so'm olon ovozimiz bozorda savdosi bo'lyapti, realni. Naqd pulingizni olasiz, 14 million 200 ming so'm deyishadi, ana akalarimiz bermayapti ovozni. Ovoz bo'yin sohada yaxshi bo'lgan, orqa taraflari gobo qilsa ham bo'ladi, so'ysa ham bo'ladigan ovozlardan mana. Bozorda 14 million 200 ming so'm mana shunaqa ovozlar savdosi bo'lyapti. Uzoqdan ko'rsatdik, bo'yi deyarli 1.60 atrofida. Bo'y baland, ancha yonidagi ovozlar taqqoslab ko'rishingiz mumkin. Hop, kamerada kichikroq ko'rinishi mumkin, lekin mana ovoz o'zi anchagina katta holatda mana. Habba haybat. 14 million 200 ming so'm bo'lyapti hozirda mana. Mana yana sizlarga shved ovozchalardan ko'rsatsak, bozorda 12 million so'm savdosi bo'lyapti ekan, berishmayapti mana shved ovozchani mana ko'rishingiz mumkin. Hop, buni boqsa ham bo'ladi, endi so'ysa ham bo'ladi, lekin biroz so'yishga kichkinaroq. Boqadigan akalarimiz olsa bu ovozni boqsa yanada zo'r bo'ladi mana. 12 million so'mga berilmayapti ekan mana shu ovozimiz, shved ovoz. Chiroyligina mana oq bosh mana. Sifatli ovozlardan. Mana bu narsalar bozorda katta ovozlardan mana otga o'xshatib mana deyarli yetilib qolgan ovoz boqilishi qolibdi xolos. Mana ko'rishingiz mumkin orqa taraflarda buni boqish qolibdi xolos. Shu odam bo'yiga nisbatan hozirda 1.60 dan teparoq chiqadi. 1.60 deyarli 1.60 bo'yiga. Hop, bozorda qancha dedi hozir? 10. To'g'a qancha dedingiz? Nech pul dedingiz? 200 ming kam 12 million mana bozorda savdosi bo'libdi. Mana ovoz ham zo'r ekan, mana ko'chatlari zo'rlar ekan. 200 ming kam 12 million so'm, 11 million 800 ming so'mga mana berishmayapti ekan ovozlar. Ko'rishingiz mumkin, anchagina katta bahaybatlaridan boqiladigan ovozlardan. Barakasi bo'lganlardan. Mana shu ovozimiz bozorda mana
10 milyon so'mga baraka qilib olinibdi mana 10 million so'mga novvoscha ketdi. Novvosi bozorda 13 million so'm. Kami bor deyapti akalarimiz. 13 million so'm kami bor deyapti. Bozor savdo qilgani yo'q ekan mana. Yaxshilardan. Bo'ldi 12 yarim millionga berishmayapti ekan mana. Qas Bobur tova. Qaynasizlarga 10.5 million so'm qilishgan mana shu novvoschani, ko'cha shvetchani 10.5 million so'm qilishgan mana, ammo semiz to'lishgan. Holatlari yaxshi novvoschi mana. Orqalardan ko'rishingiz mumkin. Novvoschi zo'r holatdagi novvoschalardan mana. 10.5 million so'mga hozirda berilmayapti. Bu nisbatan pastroq, lekin kachor. Bo'yinlari, orqa taraflari ko'rishingiz mumkin. Zo'r. Ha, novvoschalar kichkinaroq bo'lsa ham semiz. Holatidagilari yaxshi pul bo'lyapti bu narsalar. Mana bu narsalar trigvazning yozini ovozi tortib ko'rishardi. 31 ming so'mdan deshti mana. Hozir olomon bo'lib ketdi. Az ko'rsatadan ovoz. Nech kilo chiqdi aka? 555 kilogramm mashina ovozimiz chiqibdi. Trigvaznaga 31 ming so'mdan mana hozirda sotildi. Mana 555 kilogramm chiqdi hozirda. Ovoz zo'r ekan mana. 555 kilogramm chiqdi. 31 ming so'mdan trigvaznaga sotildi. Ovoz. Aga bu navoscha olindimi? Sotlar. 5 kilo. Navos zo'r ekan. Mana bu narsa report bu kachalar navoschalar bozorga kirgan, hozir ikkitasini olishibdi. Ushlash jarayonidamiz. 9 million so'mdan hozir ikkitasini sotib olishibdi mana. 9 million so'mdan shu grip navoschalarni. Hozir ko'rsatamiz bir qator. Et qulog'i ham ketdi. Navoscha zo'r ekan. Bo'lgan nomer. Bular endi qanchadan bo'lyapti sotilishi endi? 9 dan sotilib, men kattaroqlari. Qancha kam bor deyapsiz? 10 milliondan kam bor deyapsiz. 10 milliondan kam. 9 gacha bor. Bu qayerdan navoslar? Qayerdan o'zi? Rossiya, Rossiyadan keltirilgan o'zi. Xo'p, ko'proq oladiganlar uchun dostavkalar bor. Hamma yo'q bor. Ayting nomerlarni. 99-lik. 647. 68. 35. Mana qiziqadigan mana shunaqa grifon navoslar kimga kerak bo'lsa, akalarimiz qilib beradi. Xo'p. Garantiyali sinashga beriladi. Mana akalarimiz sinashga ham beriladi. Navoslar zo'r ekan mana grifon navoslar. Bu birinchi qo'l. Birinchi qo'l hozirda mana akalarimiz ham sotib olishdi. Mana tirikchilik uchun ham asha akalarimizdan olishyapti. Priyam oladigan insonlar bo'lsa ham ko'proq oladiganlar uchun arzonlashtirib berishadi navoschalarni. Grifon buqachalari mana. Ha, navoschalar. Navoschalar qiziqqanda mana navozlar ko'chalari. Navoslar ko'pchilik biladi, zo'r. Go'sh yo'nalishi bo'yicha bular zo'r, asosan go'sh yo'nalishiga boqiladi. Tez o'ziga oladi, semirish koeffitsiyenti juda ham baland navoslarda. Qiziqqanlar telefon qilib bog'lanishingiz mumkin, shunaqa navoslar kimga kerak bo'lsa. Mana bu narsalar navoslarimiz olinadi bozorda. 32.800 ming so'mga birinchi navosimiz. Xo'p, u olaparoda ikkinchi navosimiz. Uchinchisi qaysi? Narga olami? Yomon ekan shu gripod, og'ziga olingan gripod navoschamiz. Mana shunaqa bir xil navoslarimiz 32.800 ga mana barakasi ko'p olinibdi. Mana qo'shqorlar 2200 ming so'mdan olinibdi mana. Qoratepaga yo'l oldi qo'shqorlar. Kimlar 200 ming so'mdan qo'shqorlar?